Скидка bo'layotgan magazinga keldik. Именно mebellarda скидка sini hozir ko'rsataman. Azizlar, mana shu divan 4800 yuan ekan. Без matrasa, только без matrasa. Просто divanni o'zi ko'rib. Qanchani qarang, shokoladligini 3800 yuan ekan. Без matrasa. Ko'rdilaringiz a? 6800 yuan. Divan, kreslo, без tumba, стульчик laridan tashqari. 6800 yuan. Bu divan 8800. 8800 yuan. Ko'rlaringiz a? Bu 5800 yuan. Narxini man qo'ymayapman, qarangizlar, ustida hech qanday narx yo'q. 5800 yuan. Без matrasa. Qarangizlar, 7800 yuan. Без stul, no, stuldan tashqari 7800 yuan. Narxlarini qaranglar, shokoladligini. 4800 yuan, qizlar. 4800 yuan. Buni qarangizlar, 6800 yuan ekan. Shokolad 6800 yuan. Yuanni qarangizlar. 5800 yuan. Yandeksdan kursni ko'ringizlarda, Yandeksdan qancha? Vau, uni qarangizlar, 9800 yuan ekan. Uni komplekt. 9800, 1, 2, 3, 4, 9800 yuan. 6800 yuan. Narxi bilan turibdi. Скидка narxi bu окончательно. Buni qarangizlar, ofislaringizga yigitlar olsalaringiz bo'ladi. 6800 yuan. Xohlagan joyingizga jo'natib beriladi. O, buni qarangizlar, 3800 yuan. Shokoladligini qarangizlar, 3800 yuan atiga mana shu divan. 8800 yuan. Qarangizlar, полный komplekt. Stol, stoldan tashqari 1, 2, 3, 8800 yuan. Кожа dan. Qarangizlar, 7800 yuanga bitta, ikkita, uchta. Uchalasi 7800 yuanga, qizlar. Materiallari кожа dan. Качество si вообще zo'r. Ko'pi эко кожа, кожа, вообще качество si zo'r. 7800 yuan mana shu Fendi divani. 7800 yuan. Ko'rlaringiz a?